Maktab. Saboq ayyomi. Temurbek yosh paytida onasidan ajralib qoldi. Bolani Tarag'ay Bahodirning katta xotini Qada Xotun tarbiyasiga oldi. 4 yoshga chiqqanda otasi uni qishloq maktabiga olib borib, Domla Ibodulla Eshonning qo'liga topshirdi. Go'shti sizniki taqsir. Bizga ustixoni qolsa bas dedi. Tarag'ay Bahodir qo'l qovushtirib, "Bolamni savodini chiqarib berasiz." Ibodulla Domla bu insonni hurmat qilgani bois qo'lidagi tugunini oldi-da, bolani maktabiga qabul qildi. Domla Temurbekni talabalarga tanishtirgach, "Barakallo. Temurbek, maktabimizga kelib yaxshi ish qilibsen. Yaxshi o'qisang, mulloyi zabardast bo'lursen. Sho'xlik qilib, kam hafsala bo'lsang o'zingdan ko'r," dedi-da, "Alif, Bo va To harflarini o'rgata boshladi. Alif. Ahvollarning boshlanishida iqbol tojiga ishoratdir. Bo. Borgoh bisotini yozishga bashorat erur. To. Toju taxt, mehr hamda sabru toqat ramzi erur." Temurbek o'tgan 4 yil ichida xat savod chiqardi. Qur'oni Karimning ba'zi oyatlarini yod oldi. Xat turlarini o'rgandi. Husni xat mashq qildi. So'ng Shahrisabzdagi madrasaga bordi. Qur'oni Karimni xatm qildi. Qiroat bilan o'qiydigan bo'ldi. Ayniqsa fiqh, mantiq, tarix, falsafa va riyoziyotni puxta egalladi. Yozgi ta'tilda harb ilmini o'zlashtirdi. Mamlakatdorlik ilmi bo'yicha esa otasi ustozlik qildi. Shuni yodda tutki, saltanatning 4 ustuni bordur. Biri dini islom, shariat va tuzuklar erur. Ikkinchisi xazina. Uchinchisi sipoh. To'rtinchisi ersa raiyatdir. Agar shularning barchasiga tayanilmasa, unday saltanat tez fursatda zavolga uchraydur. Temurbek otasining bu pandu nasihatlarini butun vujudi bilan tinglardi va bularga umr bo'yi rioya qildi. Sohib Qur'on Amir Temur maqomiga musharraf bo'lib, abadiyatga daxldorlik kasb etdi.